Zargarning zahar berib o'ldirilishi havoyi nafs va buzuq niyat oqibati emas, balki ilohiy ishorat ekanligi bayonida. Garchi zargarni hakim o'ldirdi, lek yo'q edi bunda umid, qo'rquv va kek. Hamda shoh ta'bi uchun o'ldirmadi, toki haqdan amru ilhom kelmadi. Bir go'dakning halqumin kesmish Xizr, lek avomelga ayonmas ushbu sir. Haqdan olsa gar vahiyla kim javob, neki ul amr aylagay butkul savob. Jonni bergan jon olishga haqqi bor, haqqa noyib ilkiga haq ilki yor. Boshni Ismoil kabi tik, bo'l rizo, tig'idan qil shodu xurram jon fido. Toki joning yayrasın xuddi ahad birla Ahmad joniday kulsin abad. Ahli ishqul damda ichgay jon mayin, etsa mahfuz ilkila afzallarin. To'kmadi qon shoh shahvat deb uchoq, sen gumon g'avg'olaringdan bo'l uzoq. Shohni bulg'andi deysan negadir, pokda pokdan qolarmi dog' axir. Shul uchundir bul riyozat, bul jafo, ko'ra poklar nuqra zangin doimo. Har yomon yaxshi sinovlar bor udam, qaynagan chog'da chiqar zar zangi ham. Solmasa ko'ngliga bul ishni iloh, shoh emas vahshiy bir it erdi u shoh. Shahvatu hirsu havasdan pok u shoh, yaxshilik qildi ko'ringaylik xato. Kemani dengizda teshdi Xizr agar, yuzlab ezgu ishni qamrar bu zarar. Shuncha idrokla Musoday nurli zot, bilmadi ul sirni uchma beqanot. Ul qizil guldir, uni sen xun dema, shoh aqli mast uni majnun dema. Bo'lsa mo'min qoni unga muddao, kofir o'lgum nomin olsam tilga to. Arsh titrar, maqtalar fosiq qachon, madhi tavfiq ahli naylar badgumon. Shohidi ul butkul ogoh shohidi, xos edi haq unga hamroh shohidi. Ulni kim o'ldirsa bunday shoh agar, eltadir oliy maqom iqbol qadar. Qahridan gar topmasa zargar panoh, lutfi mutlaq ko'rdimi qahrin ravo. Gar tabib tig' tutsa go'dak titragay, onasi shod garchi go'dak yig'lagay. Ul yarim joning olib 100 jon tutar, o'y xayol sig'dirmagan imkon tutar. Sen qiyos olgaysan u o'zdan, biroq ko'p yiroqdirsan, yiroq boq yaxshiroq.